Yig'ladim. Shu yigitni ota-onasiga men qani buni onasi? Bu kishini xotini qani? Xudo rozi bo'lsin. Shu opani o'g'li 20 yildan beri yotib qolgan. Pensiyasini pulini olib, yugurib yurib, yugurib pul topib, Lasetti, Gentra, Malibu qilayotgan o'g'lonlar eshitsin, buni qo'ying, gruppalarga ko'rsin. Bu kishini o'g'li yotib qolgan. Oyog'idan buyog'i ishlamaydi. Yig'iladi, yig'ilab har kun: "Domla, tezroq keling, domla, qolib ketmasinlar." Ikkita sertifikatni olib borsam, ko'zida yosh kutib oldi. Bu kishini o'g'li yotibdi, birodarlar. Qalbi muhabbati Rasulullohda, qalbi muhabbati Makka Madinada. Ustozlardan Qur'on o'qib, Qur'onni murattab qorisi bo'ldi, mashalloh. Qur'on yodladi, ammo yotibdi. Faqat qo'li ishlaydi, bundan buyog'i ishlamaydi. Yig'lab aytdi: "Jon domla, men ham ota-onamni xizmatlarini qila olmadim. Turib bir parcha non berolmadim. Lekin shularni o'sha o'zingni bankingga jo'natamiz. Mani ota-onamni ham shu muhtasham firmasidan olib ketinglar", dedi. Ularni xabarlari yo'q. Qayda desam, tashqaridaman, keling desam, kelyaptilar-da. Halini ko'rib qotib qolyaptilar, yig'layaptilar. Shuni videoga olaylik desam, ulashmadi. O'g'ilni taqvosini qarang. "Yo'q, domlam, men shu ota-onamga bitta xizmatcha qilsam, kichkina umrim, bular menga jonini berdi-ku. Bular menga hayotini berdi-ku. Bular meni kecha kunduz yig'lab duo qiladi-ku. Men bitta umrachamni dunyoga e'lon qilaymi? Meni ota-onamni o'sha duo hozir yozib domlaga ayting, meni duo qilsinlar", deb. Alloh dardiga shifo bersin. Sog'lom bo'lgan, oyog'i yurgan, pul topgan, chopib yurib onasiga, otasiga do'q surayotganlar ko'zini ochsin. Yotgan holatda, oyog'i ishlamasdan falaj holatda ota-onasini yig'lab umrga jo'natgan qahramonimizdan Xudo rozi bo'lsin. Alloh uni o'g'il, qizlari ham mana shu ish bu kishi qilgan deb otasiga qilgan umrani haj badallari bilan, hajlar bilan qaytarsin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin bi rahmatika ya arhamar.